Alaykum, qadrdonlar, biz mana mevali ko'chatlarimizni ham boshladik. Mevali va manzilli ko'chatlar Kichkina dehqon kanalida bor. Bemalol aloqa qilib, mana holatlari juda ham a'lo darajada. Mana adreslarimiz, bemalol telefon nomerlarimiz bor. Aloqa qilib, Quvaga bormoqchi bo'lganlar, mana Quvadagi adresimiz nomerlargacha bor. Quva narxida ko'chatlarimiz sotilyapti. Narxi va sifatidan hijolat bo'lmanglar. Sortiga garantiya beriladi, sertifikatlarigacha bor. Manzilimiz o'sha Qovun bozorida, Yangi bozor dehqon bozorida, Qovun bozorida joylashgan. Sariq anjir deganlarga anjir, smarodina deganlar smarodina, mana xurmolarimiz, noklarimiz. Keyin yangilik mana Andijonga o'sha skina turistik giloslarimiz keldi. Tomirlari Andijon gilos, mana sariq giloslarimiz ham bor. Urug'siz anorlarimiz ham keldi mana akalar. Keyin yangilik xurmo ko'chatlarimizni super karali va baxmal degan xurmolarimiz bor. Mana shu super karali bo'ladi. Zakazga olib keldik. Kelib bemalol murojaat qilishlari mumkin. Olib kelib beramiz. Mana bu ham Sweet Arena degan gilosimiz. Kimga shunaqa ishonchli ko'chatlar kerak bo'lsa, biz Andijondamiz. Andijonga kelishlari mumkin.